Er-xotin o'rtasida uydan chiqarish va uydan foydalanish huquqini yo'qotgan deb topish masalasi qanday tartibda hal qilinadi? Bugun shu masalani ko'rib chiqamiz. O'zbekiston Respublikasi Uy-joy kodeksining 32-moddasiga muvofiq mulkdorning oila a'zolari ushbu uy-joydan mulkdor bilan teng huquqlarda foydalanishni belgilab qo'yilgan. Bundan tashqari, aynan ushbu modda bo'yicha mulkdor va uning oila a'zolari o'rtasidagi oilaviy munosabatlar tugatilgan taqdirda ham ularda uydan foydalanish huquqi saqlab qolinishi belgilangan. Ya'ni er va xotin nikohdan ajrashgan taqdirda ham er va xotin o'rtasida aynan ushbu uy-joydan foydalanish huquqi saqlab qolinadi. Bundan tashqari, ushbu kodeks bo'yicha uydan foydalanish tartibi sud tartibida belgilab beriladi. Ushbu Uy-joy kodeksining 32-moddasining oxirgi bandlariga muvofiq mulkdorning talablariga ko'ra sud uyga majburiy tartibda kiritish yoki majburiy tartibda kiritilayotgan shaxs uchun ijara to'lovlarini to'lab berish majburiyatini yuklatishi mumkin. Mulkdor er bo'ladigan bo'lsa, xotinni uyga kiritishi yoki uning ijara to'lovlarini to'lab berishi majburiyati sud tomonidan belgilab berilishi nazarda tutilgan. Uydan foydalanish tartibini yo'qotgan deb topish yoki uydan chiqarish masalasi qanday tartibda hal qilish masalasiga keladigan bo'lsak, agar foydalanish huquqidagi shaxslardan biri aynan 6 oy davomida mazkur uy-joyda yashamagan taqdirda ularni sud tartibida foydalanish huquqini yo'qotgan deb topish mumkin bo'ladi va mazkur shaxslar uydan foydalanish tartibini yo'qotgan deb topilgan taqdirda sud ularni majburiy tartibda chiqarishi va ularni doimiy ro'yxat, ya'ni propiskadan ham chiqarib yuborishi mumkin bo'ladi. Yuqorida keltirib o'tilgan qonuniy asoslardan kelib chiqib shuni ma'lum qilishimiz mumkinki, er va xotin o'rtasidagi nikoh bekor qilingan taqdirda ham ular uydan foydalanish huquqi saqlab qolinadi va ularni majburiy tartibda chiqarish imkoniyati mavjud bo'lmaydi. Bunda faqatgina er va xotin mazkur uy-joyda 6 oy davomida yashamagan taqdirdagina mazkur asosni keltirib o'tib uydan chiqarishi yoki foydalanish huquqini yo'qotgan deb topish mumkin bo'ladi.